Tushda tirnoq olgich ko'rishning ta'birlari. Tushda tirnoq olgichni ko'rish turli madaniyat va ta'birlar haqidagi kitoblarda turlicha talqin qilinadi. Umuman olganda bu tush biror narsani kesish, o'zgartirish yoki tartibga solish bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shaxsiy o'zgarishlar. Tushda tirnoq olgichni ko'rish sizning hayotingizda yoki hissiyotlaringizda o'zgarishlar yuz berishini anglatishi mumkin. Bu o'zgarishlar sizning ichki dunyoyingizda yoki tashqi sharoitlaringizda bo'lishi mumkin. O'zni tiklash yoki tozalash. Tirnoq olgichni ko'rish ba'zan o'zni tozalash yoki boshqalardan ajralib chiqish niyatini bildirishi mumkin. Bu o'zni yaxshilash yoki biror narsani qayta ko'rib chiqish uchun signal bo'lishi mumkin. Tartib va intizom. Tushda tirnoq olgichni ishlatish hayotingizda yaxshiroq tartib o'rnatishga bo'lgan ehtiyojni ifodalashi mumkin. Bu o'zingizni yaxshilash va o'z maqsadlaringizga erishish uchun harakat qilishingiz kerakligini bildiradi. Sizni bezovta qilayotgan narsalar. Agar tirnoq olgichni ishlatishda og'riq sezsangiz yoki u yordam bermasa, bu sizni bezovta qilayotgan yoki o'zgarishni xohlagan biror narsani anglatishi mumkin. Bu ichki bezovtalik yoki muammolarga ishora qilishi mumkin. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.